Manga nima qizi bor? Qo'rqitmang, aka. Oy, sendan iltimos, yo'llaring yo'l. Man ham aytaman. Bo'ri odammisiz? Yo'q. Oldinga o'tib ol. Ha, pishdi. O'ylaganimdek endi bo'g'izlab tashlaydi arqamni. Bekor asabini buzdim-da. Ana, aytdim, aylanyapti, bo'riga aylanyapti. Oy, sendan iltimos, yoritmay turib uni bo'riga aylanib qolar ekan. Aka, Tilni tortib zo'rga beryapti. Aka, bo'ri odam bo'lsangiz rezga aylanib qo'yavering. Bexosdan aylansangiz qo'rqib ketaman, aka. Yurak dosh bermang. Aylanavering, chidayman. Yal! Yo'q alqasa. Boshlandan. Orqamga qara, nimadir kirib ketdi, chaqyapti. Yo'q, voy la'nat pashsha. Hozir olib tashlayman. Ana. Aka, to'yib ketdim. Yurak 720 uryapti, aka, aylaning bo'ldi. Yetib keldik, aka. Aylanaymi? Aka, durrakmisiz? Bo'riga aylaning deyapman. Oyda yorug' yetmayotgan bo'lsa, mana spichka yoqib turaman, aylaning, aka. Bang.